Aziz do'stlar, aziz kanalimiz kuzatuvchilar, sizlarni ajon tursin do'stlar. Mana bugun Toshkentda yomg'ir. Shunga qaramasdan yana bir sizlarga kattakon bir uyni ko'rsatmoqchiman, ya'ni uchastkani. Uchastkani ko'rishlar mumkin. Mana shu uylar sotilar ekan. Shu yerda ikkita bir xil 4 ta uchastkani, shuni ikkita sotilar ekan. Bugun shularni sizlarga syomka qilib ko'rsatmoqchiman. Hozir uyda ustalar ishlayapti deyishdi. Men harakat qilaman. Uyda egalar hozir kelisha olmasagan, harakat qilaman. Shu ma'lumotlarni olib, ustalardan sizlarga syomka qilib ko'rsataman. Bu yana darvozasi, darvozasining balandligi ham adashmasam 5 metr atrofida, eniga tur, ya'ni 20 kvadratdan iborat bo'lgan darvozaxona. Hozirgi uyni ko'rsatib olaman. Bu hovliga kirish, hali remont ketmoqda bu uylarda. Remont ketmoqda. Hozir ustalardan ma'lumotlarni olib ko'ramiz. Uylar hali bitkazilmagan. Mana tashqarida montaj ishlari ketmoqda. Hovli uncha keng bo'lmagan, ya'ni maydon, ya'ni yer uchastkasi uncha keng bo'lmagan joy bor ekan. Tashqari tomonga eshiklar bor ekan. Bu 2 qavatdan iborat bo'lgan. Ya'ni hovli uy. Uylar hali bitkazilmagan, to'liq remontdan chiqmagan, ya'ni qumshuvoq shkatulka qilinmoqda. Hozir biz ichkariga kirib ko'ramiz. Podvallarda svet yo'qligi menimcha podvallarni syomka qila olmasam kerak, podvallar ko'rinib turibdi sizlarga. Bu yana plita yotqizilgan, tepa ham plitka, mana hali remont ishlari tugatilmagan uchastka. Dom bo'ladi, kvartira. Tepa tomonga chiqishdan oldin biz mana bu tashqi hol, ya'ni zalni ko'rib olamiz. Bu zal ekan, keng zal. Oshxona yoki hojatxona hali bitkazilmagan uchun men sizga shu hali bitmagan holatini ko'rsatib boraman. Devorlarini ko'rib tursangiz, juda ham baland qilingan, ya'ni yerdan 6-7 metr balandlikda devorlar ograждение qilingan uylar. Bu yerlar vana, toiletga mo'ljallangan joylar. Adashmasam, hojatxona emas, klassik bo'lmoqchi. Sifat ekan. Hozircha odam ko'rinmadi. Biz endi tepaga chiqib ko'ramiz. Tepaga chiqib ko'ramiz. Uyda egalar, ustalar bor deyishgandi, lekin ustalar ko'rinmadi hozircha. Ustalar ko'rinmadi. Bu tepa xonalari. Patolog, ya'ni to'sin tashlangan plitka emas. Uylarni ko'rishlar mumkin. Ya'ni oynalar, ya'ni akva plastik romlar o'rnatilgan, ya'ni imzo romlar o'rnatilgan. Yo'lda hamma montaj ishlari tamomlangan, faqat
remont ishlari qolgan. Ya'ni tom qismini ham ko'rishlar mumkin. Ochiq joyi bor ekan. Tom qismini. Xonalar juda ham keng. Juda ham katta zal qilingan. Mana e'tibor berishlar mumkin. Orqa tomonda yana temir yo'l o'tgan ekan, temir yo'l. Temir yo'l ko'rishlar mumkin. Temir yo'l bu tomonda yana bir xona bor ekan. Общий kvadratini men uy egalaridan so'rab, ya'ni montaj davomida qo'yib boraman. Hozircha общий kvadratni ma'lumoti yo'q. Xuddi shunaqa ikkita xonadan sotiladi. Bu yerda ham ya'ni shu qanaqadir xonalarga mo'ljallangan kanalizatsiya va hali o'tkazilmagan, adashmasam, kanalizatsiya qismlari o'tkazilmagan. Ya'ni sanuzel o'tkazilmagan. To'g'ri, kanalizatsiya bor bu yerda. Sanuzel o'tkazilmagan. Adashmasam, bu yerda ya'ni shu xona bo'ladi. Mana kanalizatsiya turbalari uchun mana bu yerda joy qoldirilgan. Mana pastgacha joy qoldirilgan. Shu yerda archib chiqib, ya'ni yopiladi. Tashqi tomonni ham yana ko'rishimiz mumkin. Ruchkalar olib qo'yilgan. Bu yerda tushunasizlar. Kimdir oynani ochib qoldirmasligi maqsadida, ya'ni xonalarni ruchkalar olib qo'yilgan. Keyinchalik bu romlarni qo'yib, ruchkalar qo'yib qo'yishadi. Bu yerda ham shu dush va xona qilinadi mana. Shkatulka ishlari, ya'ni 100% tamomlanibdi. Endi bu yerda pol, patolog va rang berish, yoki aboy bilan qoplash ishlari qolgan va mana shu zinalarni qoplamalar va ularni ruchkalar qolgan. Qolgan hamma ishlar tugatilgan ekan. Mana zalimizni ya'ni sizlar nima bizni patologlari. Bu juda ham zamonaviy usulda qurilmoqda. Bu uylar hali bitgandan keyin juda ham ko'rk beradi. Yana uyga kirish qismi mana shu yerdan boshlanadi. Aslida podvali bor edi. Podvalga tushish hojati yo'q, chunki chiroqlar yo'qligi uchun podvalga tushmaymiz. Bu darvoza xonamiz. Darvoza xonamiz. Endi sizlarga tashqari tomonni ko'rsatishga harakat qilaman. Bu tashqaridagi uylar. Xuddi mana shunaqa uy, ikkita uy sotilar ekan. Uy sotilar ekan. Hozir uy egalari aytish bo'yicha mana shu tomondan o'tib, orqa tomonga o'tsa, shu xonadonda ya'ni uchastka zonasi, 4 sotikdan uchastka daraxtzor mevalari bor deydi. Hozir buni tekshirib ko'ramiz. Orqa tomoniga o'tib, ya'ni so'nga qilib ko'ramiz. Bu mana shu biz aytgan tiklanish tor ko'chasi, 6-inch tor ko'chasi. Ya'ni Zenitga yaqin tiklanish desangiz ko'pchilik bilishar ekan. Hozir mana shuni orqa tomoniga o'tamiz. Shu yo'ldan orqaga o'tsangiz, uchastkalar bor, reshetka qilib qo'yilgan deyshtdi. Hozir biz uni tekshirib ko'ramiz. Sizlarga ko'rsatgan temir yo'l. Temir yo'l shu yerda o'tgan. Hozir men sizlarga o'sha ko'chani ko'rsatib o'taman. Xo'p, mana 4 sotikdan setkadan qilingan bog'lari shu yerda ekan. Setkadan qilingan deyshtdi.
mana uyni orqa tomondagi ko'rinishi, orqa tomondagi ko'rinishi. Bu o'sha bog'lari, men aytgan bog'. Mana videogalar aytishdi. Siz va'da qilgan gilos bog'i mana shu bog' ekan. 480 dan ishda ikkita, ya'ni ikkita uchasi sotilyapti bu yerda, mana bu yerda 4 ta bir xil uy solingan. Shuning ikkitasi sotilmoqda. Bu yerda temir yo'l adashmasam qandaydir baza bor. Temir yo'l o'tgan ekan, baza bor ekan, temir yo'lni yo'llari turibdi uzoqroqda. Ko'rinayotgan bo'lsa. Yana 6-chi tiklanish 6-chi ko'cha ekan. Mana shu yerga bemalol kelib, uylarni egasi bo'lishingiz mumkin. Albatta videorolikim sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like yozib, kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz va do'stlaringiz bilan nima deydi, ulashib, bizning videomizni kengroq tarqalishiga yordam berasiz degan umiddaman va biz shunga qarab ko'p-ko'p uylarni so'mka qilishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar bilan Ajon Tursunov, Ravon TV bo'ldi. Ravon TV'dan uzoqlashmang.